Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, aziz narpayliklar. Joriy yilni boshidan ayni vaqtga qadar tumanimiz bo'ylab jami 4235 ta murojaatlarimiz fuqarolarimiz tomonidan respublika va yuqoridagi idoralarga turli masalalarda murojaat qilingan. Ushbu murojaatlarni biz qayta avgust oyida to'liq tahlil qilib, ularni ichiga kirib, bajarilmagan yoki tushuntirish berilgan yoki qanoatlantirilmagan murojaatlarni sektor rahbarlari bilan birgalikda to'liq qaytadan tahlil qilishni boshladik. Olib boriladigan tahlillar nuqtai nazaridan ko'rindiki, bizda 4235 ta murojaatimizdan 3340 tasiga tushuntirish berilgan yoki belgilangan tartibda hal etish masalalari qo'yilgan. Lekin biz ushbu murojaatlar ijrosiga o'zimiz qoniqmasdan qaytadan to'liq o'rganishni boshladik va bu borada sektor rahbarlarimiz bilan birgalikda hamda tegishli mutasaddilar bilan birgalikda aniq grafiklarni ishlab chiqdik. Ya'ni 3340 ta murojaatlarimizni ayni vaqtga qadar 2600 bittasini takroran o'rganib, amalga oshirilgan ishlarimizni, o'sha fuqarolarimizni rozi qilish nuqtai nazaridan, ularda qo'yilgan masalalarni ijobiy hal qilish nuqtai nazaridan, demak 2600 bitta murojaatlarimizni ijobiy hal qilishga erishdik. Biz o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz, demak to'liq o'sha hozirga qadar belgilangan, yuborilgan, murojaat qilingan masalalarni barchasini ijobiy hal qilish bo'yicha, demak bu borada fuqarolarimizni masalalarini hal etish nuqtai nazaridan belgilangan grafik va mas'ullarga bo'lingan chora-tadbirlardan tashqari shaxsiy sayyor qabullar tashkil etishga ham alohida e'tibor qaratib oldik. Jumladan ayni vaqtgacha sektorlar tomonidan joylarda, mahallalarda, chekka hududlarda, qishloqlarda fuqarolarimizni qabul qilish nuqtai nazaridan, xalq qabulxonalarida qabul qilish nuqtai nazaridan mingdan ortiq murojaatlarimizni fuqarolarimizni qabul qilib, ular ham turli masalalarni ijobiy hal etish maqsadida aniq chora-tadbirlarni, demak, amalga oshirishni o'z oldimizga belgilab oldik hamda hozirgacha qilingan murojaatlarimizni deyarli 90%ini ijobiy yechim topishga, demak, erishdik. Murojaatlarimizni tahlil qiladigan bo'lsak, ayni vaqtga qadar yuborilgan murojaatlarning 615 tasi moddiy yordamga doir, 125 tasi elektr energiyaga, 270 tasi bandligini ta'minlashga, kredit, uy joy, yer resurslari masalalari, sog'liqni saqlash, ichimlik suvi, kommunikatsiya masalalarida hamda boshqa yo'nalishlarda turli murojaatlar tushganligini biz ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda, joriy yil mustaqilligimizni 30 yilligi, elimizda juda ham katta ajoyib bayram tantanalari nishonlanadi. Biz ham sektor rahbarlari mana shu 30 yillik bayramimizgacha hozirgacha qilingan barcha murojaatlarni yana bir bora qayta ko'rib chiqib, qanoatlantirilmagan, to'liq ijrosi hal etilmagan, tushuntirish berilgan masalalarni to'liq ijrosini qanoatlantirish masalasida qonuniy yechim izlashga kelishib oldik. Xudo xohlasa, Narpay tumanida shu vaqtgacha qilingan murojaatlarni barchasini albatta qonuniy amaliy ravishda mustaqilligimizni 30 yilligi xalqimizga sovg'a tariqasida, to'yona tariqasida to'liq ijrosini ta'minlashga biz sektor rahbarlari va'da beramiz.